Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Biz mana Sergeli mashina bozordamiz. Sergelida mana Gentra avtomobiliga qiziqqan akalarimiz uchun bir qator Gentra avtomobillarni ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stimiz Rashidjon bilan birgalikda Sergeli mashina bozordamiz. Videomiz boshlashdan oldin birdan like bosib qo'yish, akalar esdan chiqmasin. Birinchi Gentramiz 2016-yil ishlab chiqarilgan. Avtomat Gentra avtomobili chiqdi. Xo'p, amerikancha fara qo'yilgan ekan. Birinchi oldi qismidan boshlaymiz. Gazlar bormi ekan? 4-chi pakalini. Mana motor holatlar, 4-chi pakalini metan gaz. Motor holatlar hammasi joyida, avtomat korobka toza ekan. Balon holati yomon emas. Yaxshi yangi balonlar qo'yilgan. Shunkalari bor shekilli. Shunkalari bor. Xo'p, polik bor. Avtomat dedik. Mana salonlari. Luklari bor, video registratori bor. Mashinani. Zo'r. Video registrator. American Coptra bilan jihozlangan. Tonirovkalari bor. Aka qancha yurdingiz mashinada? 247 247000 yurgan. 4 ta yangi balon qo'ygansiz. Shumka, kurgovoymi? Bo'ldi shumka bo'lgan. Bo'ldi shumka bo'lgan. Tak. Kaska qanaqa bunda? O'rtoch. Kalinkada bor. Kalinkada? Oldidan azgina. Kapot ustida. Ya, kapot emas, krilon o'zidan shunaqa. Krilon o'zida shunaqa. Xo'p. Motor qadoy ishi yo'qmi xudo xolasi mashinada? Nech pul? 1700. Nech pulga bermadik aka buni? O'rtog'im aka, oxir abitlashib ketdi. 10 dusta bitadimi? O'zi bilan gaplashib yurasiz. Bermagan, taxminan bilmaysizmi? Yo'q, men hozir yaqinda keldim, shuni o'rtoq qilib berib ketdim. Bo'ldi. Qaysi nomerni qoldiramiz? O'sha yerda. Nomerni. Mashina nomer egasining nomeri, bemalol telefon qilsa 97 728 39 39. Aloqaga chiqaveradi ana o'rtog'i. Ko'rsatdi. Kimga qiziq bo'lsa, mashina naqadoy. Biza davom etamiz, mana bunaqa qora Gentra'lardan ko'rsatish uchun birdan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sergeli mashina bozordan puli qulayroq Gentra avtomobili izlab yurgan akalarimiz bo'lsa, mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mokri asfalt. Gentra avtomobili chiqdi, gazlari bor, mexanika korobka. Xo'p, mana bagaj holatlari bu yerda. Shundan bitta ko'rinishini. Balon holatlari hali yomon emas. Mana balonlari. Salon qismi. Polik bor, chexol bor, yangi chexol ekan. Mexanika. Qolgan hamma joyi zavodga turibdi mana. 2015. Aka qancha yurdi? 122 000 yurgan. Kraska qanaqa? Kraska. Kichigi tani WhatsApp qilib ketgan. Qaysi nargi tomondan? Nargi tomondan. Mari. Bu toza, faqat mana bu tomonda qirilganiga sepilgan. Almashmagan bular, ha? O'ziniki. Motor xadoy qanaqa ekan? Yumshoq, 4 ta yangi balon taqib qo'yganmiz, 2 oyli mana yangi balonda. 122 000 yurgan. Nech pul? 1300 so'raymiz. Nech pul qildi aka? Hali narxlashmadi, endi. 8.5 ga bitami, yo'qmi? Yo'q, 8.5 ga qiyinroq. Tepam. Qo'shsa, qo'shsa men beraman. 9 atrofida xudo xolasa. 8800, 8900 atrofida xolasa. Niyat shu. Nomerlaringiz aka qaysi biri? Qani hozir qo'ygan 794. 91lik aka, 91lik 794 84 47 bir qo'l mashina gazi bor ekan. Срочно telefon qilishsa 4-chi pakalini gaz. 1-chi pozitsiyasi. Yana ham kelishtiramiz. Yana ham kelishamiz xudo xolasa mana mashina. Mashina yoqqan bo'lsa like bosib telefon qilish esdan chiqmasin akalar. 2021-22-yilda ishlab chiqarilgan mana oq Gentra avtomobili chiqdi. Kimga qiziq bo'lsa. Avtomat 31 000 yurgan aka. Gaz bormi? Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. 31 000 yurgan bo'lsa avtomat. ABS bor, motor holatlari akkuratni ekan, gap yo'q, juda toza. Balonlari qanaqa aka? Yaxshi balon qo'yilgan. Tonirovka 100% bor. 1 yillik ruxsat. Xo'p, sidina bagrev bor, avtomat.
Özünü nasıl? Video registrator var. Salonlar mı böyle? Açın ha? Ha, poliklar var eken. Yangi poliklar var. Narx qanchaki bor? Buni 13800 ga berib yuboramiz. 13800 ga berib yuboramiz. Yana ham kelishamizmi? Yana ham kam bo'lsa yana bir ishga beramiz. Naqdiga bo'lsa yana sanaladi, o'tiladi. Nomer qaysi? 95 lik. 977 0057. Xo'p, yana 21-22 qorasidan xohlaganlarga mana bu yerda 22-yillarga buni ham kaskasi toza. 37 ming yurgan American Kefari. Bunda brom plyonka qilingan. Brom 800 dollarli shumkalar qilingan. Malibu bar verklilar bor. Oynalar 2 tabaqali qo'yilgan. 2 tabaqali qilichki bo'lmoqchi. Shumkalar dahshat. Mana salon holatlari. Gap yo'lligi bor. O'zining audio sistemasi, tablosi ham tuzatilgan chiroyli qilib. Oynaları iki tane yiyen. Video registrator bor hamazı da. Maşinler kreskası toz yiyen. Amerikan ki optura. 2022 yıl kreskası toz yiyen. Gerpli lababoy. 95'lik 977 0057 yalaka çıksa. Dağlı sağız bunu. Bana girp. Aka narxini 15800 so'rayapti. 15800 so'ralyapti. Qanchalarga bermadingiz buni? Qilishdi mana. Ha, tabiiy. 15200, 15300. 15 atrof bitmaydimi? Yo'q. Baland. 15600 siz telefon qilsa yana ham 15.5, 15400 kelishtirib qilib berasiz. Kelasiz. Mayo brali za 9. Ho'p, sizni yo'qsa kelasiz. Ну, сейчас. Yana 22 bormi aka? Bu 23. Ha, 23. 5000 yurgan ekan hali. Bunga ham nima qilingan? Fara qo'yilgan. Oldoqi. Tanirovkasi bor, pulti bor. Tanirovka, mejiga pultlari. Salonni ko'rsataylik. Tanirovkalarga 1 yillik ruxsati bor ularning hammasi. To'g'ri, mamlaka monitor. Sijinava grif. Polik tashab qo'yilgan. Shumkasi yo'q. Lekin mana bu shumkalari bor, o'ta bir go'zal ekan. 5000 yurgan. Aka bu narxi qancha? Buni narxi 15700 bo'ladi. 15700 bo'ladigan. Bo'ladigan, ha? Bankka ham chiqib ketaveradimi? Bankka ham beramiz. Bankka farqi yo'q. Xo'p, yana qoralardan 7000 yurgan. 7000 yurgan. Bu aka qarangda, yurgani kam ekanda sizda. Probega, kraskasiga, hammasiga javob, ha? Xohlagan joyda tekshirib ko'rib olaveradi. Ertaga muammo bo'lmaydi, tekshirtirsa. Xo'p. 22 ga 23 7000 yurgani. Tanirovkalar bor buni ham. Mana salonlar. Sidenova Gref video registrator. Deyarli hammas bir xil ekan. Qora jentralar mana. Oladiganlarga. Aka bu nech pul? Bu 15600. Oskinet nech pulga ko'rib ketdi mana real. 15400. Soradi bermadik. Yarimmi endi? Yarimga. Yo'qmi, yarimga? 600 bizga. 15600 bo'lyaptimi shunda? Gap yo'lgan. Endi probega kam bo'lgani uchun, kraskasi toza bo'lgani uchun gaz bormi yo'qmi? Yo'q, gazi yo'q. Benzin. Tanirovkasi bor. Pulti, chexol pulti. Qarochi tayyor ekan, faqat gaz yo'q ekan. Tak. Yurmagani. Darkman bilumi? Darkman bilumi. Biz probek 24 mi 23 mi? 23. 23. Biz luk hemen esası bor ekan qarayli. Luklari ham bor. Ha, mana luklari. Changlar. Changlar bilan turibdi qani. Bismillahirrahmanirrahim. Shunaqa yangi jentral olish nasib qilsa hammamizga. Gap yo'l ekan. Aka buni nech pul deyapti? 16 mingga berib yuboramiz. 16. Yangi mashina. O'tadigan joy bormi? Naqd bo'lsa 1 so'm o'tib beramiz. Naqd bo'lsa o'tadigan joy bor. Naqd bo'lsa o'tib beramiz. Bank qanaqa bo'ladi bank? Bank ham qilib beramiz. Gaplashsak bo'lamiz sizlar bilan bankda? Ha, o'zimiz nomimizda mashina, bank ham qilib beramiz. O'zingiz nomingiz, bank bormi o'zlaringizda yo bank topib kelish kerakmi?
Bankimiz ham bor. Xohlagan bankiga ham yuramiz. O'zimizni bankimiz ham bor. O'zimiz bankdan ham qilib beramiz. O'zingiz bankingizdan necha pul bilan ketdingiz? Men mashinalar chiqadi, men 22-23 lar. 4000, 4.5 ming pul bilan hammasi chiqadi. Uzog'i 4.5 ming. 4000, 4.5 ming. 4000, 4.5 ming bilan chiqib ketaveradi, qora jentralar. Qora jentralar. Tak, bularga. Men qaysi nomerni ko'rsatib qo'yaymi? 95 likdimi? 95 lik 977 0057 ga aloqaga chiqib. Xo'p, bu jentra qatorida men bu Dehqon bozor tomonida mana 1-2-3 navis tagida yonida Cobalt qator. Kimga qiziq bo'lsa, mashina shu yerda turadi, kelib ko'rib, tekshirib, mana akalamiz shu yerda. Gaplashib, barakasini qilasiz, xudo xolisi. Akalar hammaga omad, videomizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin. Mana mashina nomerlar. Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli do'stlar. Sergelidamiz mana xudo xolisa Cobalt avtomobil olmoqchi bo'lganlarga ham bir qator Cobalt avtomobillardan ko'rsatib o'tamiz. 2022-yil ishlab chiqarilgan mana bu yerda 38 ming yurgan bor ekan. Hozir mana 22 probeg ekan 14 ming yurgandan 14 ming 10 km yurganidan ko'rsatib o'tamiz mana. Aka avtomat ha? Avtomat gazlar bor. Navorotlari bor. Atordan boshlab ketamiz. Mana benzindagi mashina mana konditsioner ABS-lar bilan jihozlangan. 22-yil. Mana alohida holatlari saloni. Ta jihol polik malibrol mana yurgani. Avtomat video registrator. Garaj tayyor ekan. Bitta gaz qo'ysa tamam. Kraska yo'q ekan mashinada. Kraskasi toza. Narxini nech bilan aytasiz? 12700. 12700. Tunnel datchiklar qo'yilgan. Tayyor ekan, xudolasi hech qanaqa ishi yo'q. Yangi balon o'sha. Yurganiga ham javob. Yurganiga ham kraskasiga ham. O'zimni olmayman, o'zimni mashinam. Nech pul so'rashdi aka? Har xil, hamma cho'nchaga qarab so'radi. 12 dan tepa bitami? 12 dan tepasiga bitadi. 12200 atrofi. 12.5 ming atrofi bitadi. 12.5 atrofi bitadi. Xo'p. Yana ham xayriga telefon qilsa o'tadi, xudo xolisa akamiz. Nargisi aka 22-38 ming yurgan kraskasi tozami? Yo'q, kraskasi toza. U 12400. 12000 u 12 atrof bitadi, xudo xolisa. 12 dan teparoq bitadi. 12 dan teparoq bitadi, bitta ko'rsatib qo'ying uni ham. Xohlaganlarga 38 ming yurgan varianti ham bor ekan. Mana buni ham salom. Buni ko'rsatib o'tamiz. Zavod ekan, hamma joyi video registrator bor. Mana salon holatlari, tag monitor qo'yilgan ekan. Avtomat korobka. Shinani holati. Kraska tozami? Kraskasi toza, bu ham benzin. Bu ham benzin. Probeg ko'p bo'lgancha 12400 kam bo'lar. 12200 bo'lar ekan. 12200 bo'lar. Bank ham yuraverasizmi aka? Bankga telefon qilsam. Faqat naqd. Xo'p bo'lar. 88 lik mashina nomermi? 142 11 ga telefon qilsa, mashina egasini o'zidan bemalol kimda qo'shimcha savollar bo'lsa, aloqaga chiqsa, akalarimiz kelishtirib berishadi. Hammaga rahmat, kuzatishda davom etinglar. Videomiz foydali bo'layotgan bo'lsa, like bosish esdan chiqmasin. 2023-yil ishlab chiqarilgan top toza Gentra avtomobili chiqdi, 102 nomerlarda ekan. Zavodskiy balonda 3300 yurdingizmi? Ko'rikda sotib qo'yganmiz, 3300. Style variant. Style variant. Nima qo'ygansiz aka buni salonda olgandan keyin? Gaz, metan. Monitor qo'yib qo'yganmiz, ha. Monitor bilan gaz. ABS bilan chiqqan. Mexanik ham aka bu? Mexanik. Mexanik. Gazlari. Gaz nechinchi pakelingdan bu? 3 pakeling. 3 pakelingdan gaz. Yo'lda ABS bor, mexanik korobka, motor zanjirlari bor. Qolgan hamma joyi salon, ha? Salon. 23 mana. Salon hidi bilan turibdi. Xo'p, bitta mana bu monitor qo'ygan, mexanik. Sizdan abogrif bor, poligi bor. Yaxshi, Gentra. Aybi o'maka mashina?
Tamçı kreske yok. Tozda 100 geliş. Ne iş bu? 13.700 geliştir bir hemen. Yani? Büyük kalmaz. Geliş edilmiş o ama 13.300. Şuna tuttu. Ha biz gazı mı lan? Ha bunun gazı hem var. Gazı var da ki. Ya lakin ötas mı? Ha öt bir hemiz. Az yine öt bir hemiz. 13.300'ye gördüm değil mi ben? 13.300'ye bağır bağır ha ki. Ne başlıyor onu kreskesini bilmedin mi lakin? Ha top toz ha ki. Sonra alışı 13.300 ha ki. 13 atraf. Az yine öt bir hemiz. Banki hem git duradı mı? Farkı yok. Ne gazı yiyin ne gazı yiyin. Keştir bir hemiz ha ki. Böyle. Barter marter yok ha? Yok barter yok. Teknik oluyor bizim. Uzizi maşiniz ha ki? Dehkan kellerden sonra geldi bana nomeri. 99-762-96-96 telefon kıp koyanını geliştirip osu buladı bana İyasının uzadan maşine 23 bize devam etmemiz.